Telefoningizda pul bormi? 1000 berib tura olasizmi? Allo. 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 Allo, ulim, yaxshimisan? Rahmat. Men ayangman, ayang. Telefonimni zaryadi o'chib qoldi, telefonimni zaryadi nega ko'tarmaysan? Boya telefon qildim обед gacha. Hop, nima deysiz? Seni izlab keldim, ana qor javob qoldi, keyin piymab beraman deb keldi. Hozir video oldingiz? Mana qaysi metro, metroni oldi, Beruniy metroni oldidaman. Toshkentga oldingizmi? Ha, sen qayerdasan? Ket, sovqotib ketdim. Balo bormi Toshkentda? Julgul kiyimingizda keldingizmi? Nima deyman o'rtoqlarimga? Og'aynilarim bilanman. Sen nima deyapsan? Uyga keting, qayting. Bolam, sen nima deyapsan? Men ayangman deyapman. Boyni bolasi deb uyda o'rtoqlarim keyin uyga qayting. Astag'firulloh. Sen qayerdasan? Kelganmisiz? Nima deysan? Men senga kiyim olib beraman deb keldim. Bolam, kelog'ay tezroq. Pul olib keldingizmi? Shunday aytib, bolalarga ayting, paynetni ko'rsatib yuboradi. Kartamga tashlab qayting orqaga, ko'rishmayman. Yig'lamasingiz, nomer qo'ying. Rahmat sizga. Yo'q, qo'ying. Yo'q, rahmat sizga, ketavering asalim. Yo'q, rahmat, men anaqa qilaman. Yo'q, ketavering. Yo'q. Yo'q, rahmat sizga. Yo'q, uyalaman. Men hozir ketib olaman, Sabr rahimga boraman metrodan. Yo'q, rahmat asalim. Katta rahmat. Joningiz sog' bo'lsin, Xudo yo'llaqasin sizni. Rahmat, katta rahmat. Yo'q, asalim. Sizda yaxshi odamlar ko'paysin, rahmat. Alo. Qayerdasiz? Qayerdasiz hozir? Menga shunisi kerak edi. Ayangizni olibdaman men. Nima shunchalik ayangizni uyalasizmi? Ha, sizni ko'rishga kelibdi ayangiz, kelmaysizmi oldiga? Asalim jonim meni. Sizdaqa odamlar ko'paysin, aylanib ketay, asalim jonim. Nimadan ta'sirlanding qizim? Aylanib jonim, asalim.